savol ramazon oyida shayton va jinlar kishanlanadi shunda kishanlanmay qoladiganlari ham bormi ho'p ramazon oyida shaytonlar va jinlar kishanlanadi degan hadis sharif bor ho'p endi shu kishanlanish hammasiga bo'ladimi hammasiga bo'ladimi yoki ba'zilari kishanlanmay qoladimi degan gap ramazon oyida shayton va jinlarni kishanlanishi ramazonni hurmatini qilib ro'zasini tutib ibodatini qilayotganlarga tushunarlimi uni qilmaganlar o'zi shaytondan battar bo'lib qoladi odamlarni hayoli shunga ketadi ho'p shayton kishanlansa jin kishanlansa hadisda shu gap bor anov nima unaq qilib yuribdi deydida de. bu va'da mana shu mo'min musulmonlarga bo'ladi mo'min musulmon iymon e'tiqodi bilan ramazonni tutib ibodatini qilib turibdi shular uchun bu narsalar kishanlanadi inshaalloh